Bugun biz sizlar bilan hosila yordamida funksiyani tekshirish mavzusiga oid ba'zi masalalarni qarab chiqamiz. Asosan bugungi dars uchun grafikli masalalar qaralgan. Siz grafikka qarab, hosila grafigi yoki esa funksiya grafigi berilishiga qarab nimalarni aniqlash mumkinligi haqida bugun aniq tasavvurga ega bo'lib olishingiz mumkin. Birinchi masalaga e'tiboringizni qarating. Chizmada fx funksiya hosilasi berilgan. Fx funksiyaning o'sish oralig'ini topish bizdan talab etilyapti. Demak, hosila berilgan paytda grafiklarda nimalarni anglash mumkin? Biz bilamizki, funksiya hosilasi nomanfiy bo'lgan x larda funksiya nima bo'ladi? Fx funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Hosila 0 dan kichik yoki teng bo'lgan holatlarda esa fx funksiyamiz nima bo'ladi? Kamayuvchi bo'ladi. Demak, mana shu ikkita mulohaza orqali biz funksiyaning o'sish yoki kamayish oraliqlarini topib olishimiz mumkin. Demak, bizda grafik berilgan. Grafikka qarab fx nomanfiy bo'ladigan yoki esa nomusbat bo'ladigan qiymatlarni nima qilishimiz mumkin? Aniqlashimiz mumkin. Demak, bizda hozir o'sish oralig'ini so'rayapti. O'shaning uchun nomanfiy joylarini aniqlayman. Nomanfiy. Mana bu joylarda funksiya hosilasi nomanfiy. Ya'ni ox o'qidan yuqorida va ox da yotgan nuqtani ham qarash mumkin. Xuddi shunday funksiya grafikining nomanfiy qismi 3-4 oralig'ida ham bor. Demak, mana shu joylarda funksiyamiz nima bo'lar ekan? O'suvchi bo'lar ekan. Ya'ni o'sha grafikka mos x larni aniqlashim kerak. Men x larni mana chizib qo'yaman. Va bu yerda. Demak, yozishim mumkin. X tegishli bo'lganda minus cheksizdan 2 gacha 2 ham kiryapti deb qarash mumkin va 3 dan 4 gacha. Mana shunaqangi x larda fx funksiyamiz o'suvchi bo'lar ekan. Agar bizdan kamayuvchi bo'ladi degan savol qo'yilganda edi, o'sha kamayuvchilik oralig'ini toping deganda edi, biz mana bu kesmani olgan bo'lar edik. Chunki ushbu kesmada funksiya hosilasining grafigi ox o'qidan pastda yotadi. Xo'p, bu masala tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'taman. Xo'p, chizmada fx funksiya grafigi tasvirlangan va f'(x) ya'ni funksiya hosilasi teng 0 tenglama -5 oraliqda nechta yechimga ega degan savol qo'yilyapti. Avval biz o'sha -5 ni chegaralab olaylik. Demak, -5 va 5 dan chiqib ketmaslik uchun. Mana bu kesmada qarayapmiz. Xo'p, endi nimalarni aniqlashimiz mumkin? Bizda hosila 0 ga teng bo'lyapti. Demak, funksiyaga urinmani eslaylik. Biror funksiyaning biror nuqtadagi urinmasi burchak koeffitsiyenti f'(x0) kabi aniqlanardi va bu burchak koeffitsiyentga teng bo'lardi. Hozir bizda shunday x lar topilishi kerak ekanki, u hosilani 0 ga aylantiradi va burchak koeffitsiyent ham 0 ga teng bo'lishi kerak ekan. Demak, burchak koeffitsiyent 0 ga teng bo'ladigan urinmalar qanaqa urinmalar bo'ladi? Ya'ni y teng kx plus b da k teng 0 bo'ladigan bo'lsa,
y teng b ko'rinishdagi nimalar bo'ladi? Chiziqlardan iborat bo'ladi. Bu chiziqlar ox o'qiga parallel joylashganligi uchun, demak, gorizontal urinmalar deyiladi. Endi qaraymiz. -5 kesmada gorizontal nechta urinma o'tkazish mumkin bo'lsa, o'sha shuncha bu tenglama yechimga ega bo'ladi. Demak, birinchi gorizontal urinmani o'tkazishga harakat qilamiz. Mana bu yerda o'tkazish mumkin birinchi gorizontal urinmani, ikkinchi gorizontal urinmani mana bu nuqtada o'tkazish mumkin. Demak, xulosa qilib, ikkita yechimga ega deyishimiz mumkin ekan. Demak, f' x teng 0 tenglama ikkita ildizga ega. Ikkita ildizga ega. Birinchi ildizi -2, ikkinchi ildizi esa 3 dan iborat bo'ladi. Bu masala ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tamiz. Keyingi masalamizda rasmda fx funksiya grafigi tasvirlangan ekan. X ning qanday qiymatlarida funksiya minimumga erishadi. Demak, endi maksimum minimumni funksiya grafigi bilan bog'laymiz. Bu yerda funksiyamiz grafigi uzluksiz bo'lib turibdi. O'sha yerda maksimum va minimumlar tushunchasini kiritib olamiz. Demak, funksiyamiz o'sishdan to'xtab kamayishga o'tadigan nuqta. Demak, o'sishdan to'xtab, mana o'syapti hozir funksiyamiz, mana bu yerda mana o'syapti funksiya. O'sishdan to'xtab mana bu nuqtada kamayishga o'tyapti. Kamayishga o'tadigan nuqtada maksimumlar hosil bo'ladi. Kamayishdan to'xtab o'sishga o'tgan nuqtalar kamayishda mana kamayib kelyapti. Kamayishdan to'xtab o'sishga o'tgan nuqtalarda minimum nuqtalar hosil bo'ladi. Demak, funksiya berilgan funksiya rasmda fx funksiya grafigi tasvirlangan. X ning qanday qiymatida funksiya minimumga erishadi. Demak, kamayishdan to'xtab o'sishga o'tgan nuqtada, demak, mana bu yerda. Ya'ni x teng -2 da deb nima qilishimiz kerak ekan? Javob berishimiz kerak ekan, agar bizdan minimumga erishadigan nuqta so'ralsa. Hali funksiya minimumi so'ralmagan bu yerda. O'sha -2 dagi qiymatni hisoblasak funksiyaga qo'yib, o'sha yerda funksiyaning minimumi kelib chiqar edi. Keyingi masalaga o'taman. Keyingi masalamizda chizmada fx funksiya grafigi tasvirlangan ekan. -2, 6 kesmada fx funksiyaning o'sish oralig'ini toping. Demak, biz chegaralab olamiz. Chegarani qo'yib olsak, chunki o'sha chegaradan chiqib ketmaslikka harakat qilishimiz kerak. -2 mana va 6 mana. -2, 6 dan. Demak, bu yerda minus bor. Xo'p. Endi o'sish oralig'i kerak menga. O'sish oralig'i funksiya o'sayotgan oraliq mana. O'syapti mana bu yerda funksiyamiz. Endi 0 dan boshlab funksiya kamayyapti. Kamayyapti, qayergacha kamayyapti funksiyamiz? Kamayib boryapti 4 gacha. Ya'ni x teng 4 nuqtagacha. Undan keyin yana nima qilyapti funksiyamiz bizda? O'syapti, mana. Argumentning kichigiga kichik, kattasiga katta qiymat mos kelyapti. Demak, biz 6 oraliqdan nima qilib ketmasligimiz kerak? Chiqib ketmasligimiz kerak. Demak, bizda funksiyaning o'sish oralig'ini yoza olish imkoniyati tug'ildi. X tegishli -2 dan, demak, -2 dan qayergacha? 0 gacha o'syapti. Va 4 dan 6 gacha o'syapti.
agar chegaralar berilmaganda edi, funksiyamiz minus cheksizdan 0 gacha o'syapti va 0 dan plus cheksizgacha o'suvchi bo'lar edi. Hozircha bizda chegara berilgan. Bu masala ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'taman. Endi chizmada fx funksiya grafigi berilgan. Demak, funksiya grafigi berilgan ekan. Funksiya hosilasi uchun quyidagi munosabatlardan qaysi biri to'g'ri? Bu yerda test shaklida oldim, sababi bir nechta munosabatni aniqlab berish maqsadida. Demak, bizda funksiyaga qarab hosilaga baho berishimiz kerak. Demak, funksiya o'suvchi bo'ladigan joylarda, funksiya o'sayotgan nuqtalarda hosila nima bo'lardi? Hosila nomanfiy qiymatlarni yoki esa musbat qiymatlarni deyish ham mumkin qabul qiladi. Funksiya kamayuvchi bo'ladigan nuqtalarda hosila qiymati nima bo'ladi? Manfiy bo'ladi. Demak, o'sadigan nuqtalarni va kamayadigan joylarni aniqlab qo'yaman. Demak, mana yerda -3 bo'ladigan bo'lsa, -3 dan to mana bu yergacha funksiya o'suvchi mana. O'syapti. Endi kamayish joyini qizil bilan belgilab qo'yaman. Mana qizil bilan mana funksiya kamayib ketyapti keyin. Demak, bu yerda ham funksiya minus cheksizdan mana bu nuqtagacha nima bo'lib kelgan? Kamayib kelgan. Bu yerlarda esa funksiya o'suvchi bo'lgan mana, o'suvchi bo'lgan. Endi mos nuqtalarni olamiz. Xo'p, 5 ga qaraymiz. 5 da funksiya nima bo'lyapti? Mana 5 nuqtani oladigan bo'lsak, funksiyaning 5 ga mos qiymatda funksiya nima bo'lyapti? Kamayuvchi. Demak, hosilani qiymati manfiy. 2 ga qaraymiz. 2 nuqtaga mos funksiyaning mana holatini aniqlaymiz. 2 da funksiyamiz o'suvchi ekan. O'suvchida funksiya hosilasi musbat qiymatni qabul qilardi. Demak, bizda manfiy qiymat va musbat qiymatlarni taqqoslash to'g'rimi? Demak, manfiy son musbat sondan nima bo'la olmaydi? Katta bo'la olmaydi. Demak, A natijamiz noto'g'ri ekan. Endi B natijaga e'tibor qaratamiz. -5 da. -5 ga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda -5imiz. -5 da funksiyamiz kamayuvchi. Demak, mana bu qiymat ham manfiy. 1 da e'tibor qarating. Mana 1 da ham funksiyamiz o'suvchi. Demak, musbat. Demak, yuqoridagi holat bo'lyapti. Bu holat ham bizga to'g'ri kelmaydi. Endi C vaziyatni qarayman. f'2. 2 da funksiyamiz o'suvchi edi. Demak, musbat qiymatni qabul qiladi. 4 ga e'tibor bering. 4 da mana funksiyamiz qanaqa bo'lyapti? Kamayuvchi. Demak, bu yerda manfiy. Demak, bizda C vaziyat to'g'ri mulohaza ekan yoki to'g'ri tengsizlik ekan. Endi D vaziyatni ham baholab qo'yamiz. -4 da e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, -4 damizda ham funksiya qiymati 0, lekin funksiya kamayishdan to'xtamagan. Hosila demak, albatta nima bo'ladi? Manfiy bo'ladi. Endi 1 ni biz o'suvchi dedik. 1 da musbat bo'ladi dedik. Demak, bu vaziyat ham noto'g'ri ekan, ya'ni bu tengsizlik ham bajarilmaydi. Demak, bizga C javob to'g'ri javob ekan. Demak, baholashni o'rganib olgan bo'lsangiz, keyingi masalaga o'taman. Chizmada funksiya hosilasi grafigi tasvirlangan. X ning qanday qiymatlarida fx funksiya maksimumga erishadi degan savol qo'yilgan. Bu savolni osongina hal qilishimiz mumkin, chunki biz maksimumning yoki esa funksiya ekstremumlarining yetarlilik shartlarini bilsak bo'ldi. Demak, yetarlilik shartlarini yana bir takrorlab olamiz. Funksiya hosilasi statsionar yoki kritik nuqtadan o'tganda ishorasini musbatdan manfiyga almashtirsa,
u holda bunday nuqtalar maksimum nuqtalar deyiladi. Manfidan musbatga almashtirsa, u holda bunday nuqtalar nima deyiladi? Minimum nuqtalar deyiladi. Demak, xuddi shu narsani hozir grafikdan aniqlab olamiz. Funksiya hosilasi turibdi. Funksiya hosilasini masalan mana bu joylarda, mana bu yerlarda grafik ox o'qidan yuqorida turibdimi? Demak, funksiya qanaqa hosilasi bu yerlarda musbat. Grafik ox o'qidan quyiga tushganda u nimaga aylanyapti? Manfiga. Mana bu yerda ham hozir shuni yorqinroq rang bilan bo'yay. Demak, musbatdan manfiga o'tyapti. Mana bu yerda manfidan musbatga o'tyapti. Bu yerda musbatdan manfiga o'tyapti. Mana bu nuqtada manfidan musbatga o'tyapti. Demak, bizda berilgan grafikka ko'ra maksimumlarni topish talab qilingan. Maksimum nuqtalar mana. Maksimum nuqtalar -3. Demak, yana bitta bor ekan bizda. Plusdan minusga o'tyapti va yarim. Demak, x teng -3 va x teng 1/2 nuqtalar bizda maksimum nuqtalarni ifodalaydi. Endi shu grafikka ko'ra minimum nuqtalarni ham topish mumkin. Masalan, minimum nuqta sifatida -1 ni olaman, chunki hosila ishorasini manfidan musbatga almashtiryapti va 3 ni ko'rsatishim mumkin. Bu nuqtada ham funksiya hosilasi ishorasini manfidan musbatga almashtiryapti. Masala tushunarli bo'lgan bo'lsa, unda juda yaxshi.